Assalomu alaykum, hurmatli IELTS Safer muxlislari. Bugun do'stlar biz Barons degan kitob ishlayapmiz. Shuning 6-chi testi. O'rtada bitta 5-chi reading test qoldi. Uni keyingi safarga olib qo'ydik, xo'pmi? Bu qiziqroq uchun. Birinchi testimiz do'stlar, tekstimiz pollination, ya'ni gullar va daraxtlarning changlanish jarayoni. Pollination nima degan ekan? Changlanish degan degan do'stlar, changlanish. Changlanishlar do'stlar, hayvonlar orqali, qurt-qumursqa orqali va nima qushlar orqali bo'lishi mumkin, ha? Ya'ni hasharotlar yoki shamol orqali ham bo'lishi mumkin ekan. Keyin changlanishni do'stlar, daraxt va gullar o'zaro birgalikda ham nima amalga oshirishi mumkin ekan do'stlar. Birinchi savollar bilan tanishib chiqamiz. Demak, mana shu pollination degan, changlanish degan tekstimiz savollariga e'tibor beramiz do'stlar. Savollari do'stlar mana matching deb boshlanardi. Va matching desa ham bo'ladi buni, summary completion desa ham bo'ladi. Kichkina tekstcha bor do'stlar, summary completion deb ata qolaylik. ABC dedan oxiri I gacha bor do'stlar. 1 2 3 4 5 8 9 ta. 9 ta savolning javobi shu yerda bor do'stlar. Tushunarlimi? 5 ta. Shu 9 taning ichidan 5 tani terib olishimiz kerak. 6 dan 14 gacha true false not given berilgan. Tushuntirdimmi? Birinchi savolda do'stlar, bu yerda Signal sözümüz, the reproduction of plants occurs in different ways. Some plants send out new parts such as deyapti. O'simliklarning o'sha bir o'zidan o'zi ishlab chiqarish, ya'ni o'sha pollinationi turli xil yo'llarda hosil bo'ladi. Ba'zi o'simliklar nimanidir yangi qismlarini jo'natar ekan yoki bulb degan bo'lsa, nima degan bulb? Bilasizmi? Boyagi gulning ichida bo'ladi-ku. Gulning ichida. Mana bu yerda roots bo'ladi do'stlar. Roots degan nima degani? Ildizlar. Ildiz orqali yoki o'sha gulning ichidagi bir nektar orqali deyapti. Tushunarlimi? Demak, bu ikkinchi qatorda berilgan. Doskaga qaranglar. Mana. Boshda berib qo'yibdi, boshda. Mana. Reproduce bu yerda signal so'z bo'ldi do'stlar. Bizga chunki reproduction deyilgan gutta. Mana roots or bulbs degan. Shunda nima bo'lar ekan? Birga nima bo'lar ekan? Roots bo'lar ekan, ya'ni C. Ikkiga these grow into new plants which are actually deyapti. Which are actually bir bola of original plants. Copies bo'ladi bu yerda signal so'z. Colonies berilgan do'stlar, clones. Mana reproduce are essentially reproducing clones of themselves. Mana. Clones so'zi do'stlar nima ekan? Copiesning sinonimi. Ya'ni nusxalangan degan. Tushunarlimi? Uchinchi savolimizda bu yerda aytayaptiki, do'stlar, the advantage of this form of reproduction is that it doesn't require a lot of bir bola deyapti. Bu yerda new plants more quickly and with less energy than plants using sexual reproduction deyapti do'stlar. More quickly degan nima degan do'stlar? Tezroq degani, ya'ni time deyapti do'stlar. Mana do'stlar, 1 2 3 4 5-chi qatorda turibdi. Ya'ni bu yerda ayda time turibdi do'stlar. Many bir bola deyapti, many bir bola. Flowering plants. Qayerda bor do'stlar bu? Manyning sinonimi deb a few olib kelgan ikkinchi paragrafning boshida. Mana a few flowering plants such as peas, beans and tomatoes pollinate themselves. O'zlarini o'zi nima qilar ekan? Changlatar ekan do'stlar. Tushunarlimi? Shu yerda meaning sinonimi deb nima olib kelgan? A few olib kelgan do'stlar, bo'lmi? 5 ta some plants pollinate themselves. Hozir rely on bir bola F wind or animals to carry the pollen from plant to plant. Do'stlar, 5 ta qayerdan topamiz? Mana bu yerda bor, 3-chi qatorda, 2-chi paragrafning. Mana pollination occurs between separate plants either through pollen being borne by the wind or by pollination animal species. Mana wind degan joygacha, mana shamol orqali. Demak true false not givenga ketadi do'stlar. Endi xayol. O'lib ketmaydimi?
Yozyaptimi? Sizlar chalg'itayapsizlar-da meni. Bo'lib ketsin, indamay o'tiring. Tushunyapsizlarmi? Shu ham bo'ladi o'zi, ko'rinyapti kuzatu. To'g'rimi? Videoda ko'rinmaydimi? Ko'rinadi-ku. Ketdik. Endi 6-chi savolni javobi do'stlar, 3-chi paragrafning 3-chi qatorida berilgan. 6 da aytayapti do'stlar, mana bu yerda qaranglar. Honeybees eat boss nectar and pollen deyapti. Bu true bo'ladi. Bu yerda aytayapti, o'sha asal arilar, ya'ni asal yig'uvchi arilar deyapti. Gul shirasi bilan gul changini ham ikkalasini ham yeb qo'yar ekan. Tushunalingmi? Nektar degani gul shirasi, pollen degani gul changi degan. Tushunyapsizmi? Mana shu yerda bor. Mana berdim o'shanga gap. A well known example is honeybee, which collects nectar and as well as pollen for food. Oziq-ovqat uchun nima? U nima qilar ekan do'stlar? Ham nektarni, ham pollenni yig'ar ekan do'stlar. Tushunalingmi? 7 daqiqa aytayapti qaranglar. If an attractive flower is very small, bitta o'ziga jalb qiluvchi gul o'zi juda ham chiroyli bo'lsa va ammo kichkina bo'lsa, a butterfly will land on its leaves. O'sha gulning bargiga kapalak qo'nar ekan. Unday narsa berilmagan, not given. Просто butterflieslar haqida gap ketgan mana bu yerda. Mana butterflies are attracted to flowers that open during the day and bright typically red, yellow and orange. Bu yerda aytayaptiki, kun davomida butterflylarning diqqatini qizil rangdagi, sariq rangdagi va pushti rang, orange degani nima? Apelsin rangdagi gullar odatda ularni diqqatini tortar ekan deyapti. Qani shu yerda kichkina gulning bargiga qo'nadi degan joy bormi? Yo'q, shuning uchun nima bo'ladi? Not given bo'ladi do'stlar. 8-chi savol do'stlar, 8-chi savolda aytayaptiki, mosses are attracted by scent. Moss degan do'stlar kuya degani, kapalakning bir turi. Kuyalar deyapti, yozamiz. Kuyalar gulning hidi yoki o'simlikning hidiga nima bo'lar ekan? Hidi orqali jalb qilinar ekan. Qayerda berilgan bu? Mana shuni tagida berilgan. 8-chi savolning javobi do'stlar. In many contrast many moss deb boshlangan mana. Mana in contrast many moss are active at night and thus are attracted to flowers that are pale or white have a strong fragrance. Fragrance degan do'stlar hid degani odor. Scent sinonimi, 3 ta sinonimi bor. Odor deb yozsangiz ham bo'ladi, odor, odor deb yoziladi. Scent scent deb yozilar, S-C-E-N-T. Uchalasi ham hid degani. Tushunalingmi? Zo'r. 8 da nima bo'lar ekan shunda? True bo'ladi. 9. Certain flowers are shaped to be pollinated by hummingbirds. Ba'zi bir gullar, bo'yna nektar qushi uchun o'zining shaklini o'zgartirar ekan. Tushunyapsizmi? Bu true bo'ladi. 9-ni javobini qayerdan topganmiz? Mana bu yerda do'stlar, mana 1 2 3 4 4-chi paragrafning oxirida bor. Design it deb boshlangan, mana qarang. Mana strong stems are designed for pollen to be brushed on the hummingbird's heads and they sip nectar. Mana shu 9-chi savolning javobi bo'ladi. True. 10 do'stlar nima deyapti? Special markings on a flower help bees to locate the nectar. Do'stlar, men savolni mana bu yerda o'qib beryapman, tushunyapsizlarmi? Shuda men buni mana buni hozir paragrafni bu yoqdan bu yoqqa o'zgartirmasdan. Special markings on a flower help bees to locate the nectar. Bu yerda aytyapti, maxsus belgilar o'sha gulning ustidagi asalarilarga yordam berar ekan, o'sha gulning shirasining joylashuv jarayoniga. True bo'ladi do'stlar, 10-ning javobini. Hozir biz qayerdan topganini aytamiz. 10-ning javobi 5-chi paragrafning do'stlar 3-chi qatorida bor. Of each flower that reflects ultraviolet light, making it easier deb boshlangan mana. Yoki mana bu yerdan boshlaymiz, qarang. Many bee attractors also have nectar guides, which are spots near the center of each flower that reflect ultraviolet light, making it easier for the bees to find the nectar mana. Mana shu 10-chi savolning javobi bo'ladi. Belgilab qo'yamiz. 11 qatga ketdi. 11-da aytayaptiki, 11-da bees rarely respond to scent deyapti. Bu yerda aytayapti, bu yerda bizga
o'yin degan do'stlar, rarely degani inkor ma'noda. Ya'ni asalarilar deyapti, hidga e'tibor bermaydi deyapti. A bu yerdachi e'tibor beradi degan. Shunda nima bo'ladi? False bo'ladi do'stlar. U qayerda berilgan? Mana shundan keyingi gapda berilgan. Mana qaranglar. Bees are also attracted to flowers with a mystical or sweet smell mana. Smell yana scentning nimasi bo'lyapti? Sinonimi bo'lyapti. Fragrance, smell, odor. Ha? Nima ekan bu? Scent keyin hammasi hid degan. Qarang bu yerda nima bo'lyapti? U gulga ham, gulga ham, ham shirin hidga ham nima bo'lar ekan? E'tibor qaratar ekan buna. Asalari. A bu yerda nima deyapti? Rarely deyapti. Ya'ni inkor bilan darakni bizga o'yin qilmoqchi. False bo'ladi bu. Tushunarlimi? Kim topgan shuni? Malades, mashalloh. Siz mashalloh. Zo'r zo'r. Siz 11. Eh. Dilafruz opa? Topganmiz 11 da? Yo'q, notga yildib qo'ydim. Chunki sentni boru, nimasini bilmadim-da. Sinonimini mi? A, tarjimasini mi? Tarjimasini bilmadim. Sent. Sent. Zo'r do'stlar, 12 moss grain crops are pollinated by insects. Qarang, ko'plab donli o'simliklar hasharotlar yordamida changlanar ekan. Bu false bo'ladi do'stlar, chunki hasharotlardan tashqari ham ko'p narsalar bor-da bu yerda. Tushunyapsizmi, qaranglar? Mana wild deb boshlangan, wild many staple crops such as rice, corn, canola and wheat are self-pollinating or pollinated by the wind. Farmers are dependent on pollinated species for many fruit, vegetable, nut and seed crops. Osa mana bu yerda o'zini o'zi changlatishi ham mumkin ekan. Shamol orqali bo'lishi ham mumkin ekan. Tushunarlimi? Bu yerda aytyapti, faqatgina nima deyapti? Faqatgina hasharotlar yordamida changlanadi deyapti. Unday narsa yo'q. U yerda ko'p narsalar bor. Shuncha nima bo'ladi bu? False. 13. 13 ta aytyaptiki, 13 ta qarang. Close to one third degan do'stlar, 3dan 1 qismi degan. Close to one third of the world's harvest depends on animals for pollination. True bo'ladi. Qayerda topganman? Shu tekstda over 30% deb boshlangan mana. Bu 33% deganda. Over 30% of world's crops required to work of pollinator species mana. Species bu yerda animal degani. Tushunarlimi? Shundan bo'ladi javobimiz, true bo'ladi. 14da not given. 14ni qaranglar, nima deyapti? Farmers deyapti, nima? Farmers in certain parts of the world have suffered economically because of the decline in the honeybee population. Dunyo bo'ylab fermerlar iqtisodiy jihatdan aziyat chekmoqda, ya'ni ekonomikiy nima? Udarinerlar bo'lyapti fermer xo'jaliklariga ularga. Uning sababiki, o'sha asalarilarning aholisining pasayib ketganligidan deyap. Unday narsa berilmagan do'stlar u yerda. Vaqtsiz narsa berilmagan. 14da mana bu narsa, mana bu narsani, mana shu paragraf, oxirgi paragrafda aytilgan, lekin bu yerda aholisi, asalarilarning aholisi tufayli, kamayib ketganligi tufayli fermerlar aziyat chekyapti degan narsaning o'zi yo'q. Shuning uchun nima bo'ladi? Not given bo'ladi. Birinchi passage tugadi, mashalloh, zo'r. Endi navbatimiz nechiga do'stlar? Ikkinchi passage'ga. Ikkinchi passage'imizning do'stlar tekstini ochib ko'rsataman. Do'stlar, bu yerda Paleolit cave art degan do'stlar, Paleolit g'or san'ati degan. Paleolit davrida yashagan odamlarning g'or san'ati. Odamlarni chizish mumkin, hayvonlarni, katta-katta odamlarni ovlaydigan predator, yirtqich hayvonlarni yoki bo'lmasa odamlar ovlaydigan preylar, o'ljalarni rasmini chizadi devorga. Hattoki ayolni ham chizgan ekan. Ayolning rasmi ham bor ekan. Tushunarlimi? Do'stlar, ketdik. 15dan boshlaymiz. Birinchi savollar bilan tanishib chiqamiz. Mana 15dan 17gacha do'stlar nima berilgan? Yo'q, 15dan uzr do'stlar. 15dan 21gacha multiple choice, 22dan 27gacha
sentence compilation deyilgən, çünəliyimi? Demək, multiple choice-lu qanını içişimiz zarur bir yerdə. Çünəliyimi? Bismillah, deyib başlayımız. 15-ci savalı açıb qoyamən, ya ki tekski açıb qoyamən. Tekski açıb qoyamən, mənə 15-ci savalı özüm oxub birə verəmən, dostlar, qəmmi? Şünlə, məsələmiz cüləyəm, yaxşı bulan. 15-ci savalı da etəyəbdi, as compared with the Chuvit cave, the cave art site is, Lascaux is. Dostlar, bir də ikdə cave var. Bu Chuvit cave-lə Lascaux. Türkçünəyəsənim mənə, birilgən. Mənə iç teksti başlı mənə. Lascaux bulan, dostlar, mənə Chuvit. Çünəliyəm, iki oyum qardın namı. Fransiyada cəhələşən qardın namı. Etəyəbdi ki, bir də Chuvit qarı təqqəs ləgəndə Lascaux qarı deyəbdi. More will known. Bir də dostlar, nəmə verilgən? Sinonimini verilgən, less will known deyəb. Ləkən, bir də Lascaux-ını beriyyətdə, kin Chuvit-ini beriyyət. Cəhəni üz gətirib qoyan. Əgər Chuvit Lascaux-ını cəhədə bu gəndə, mənə də is more will known bulardı. Çinəliyimi? Təqqəs tənəydigən iki təcəsimin cəhəni üz gətirib qoyan. Şü cinəm nəmə buladı? Antonimini tapışımız gərək də? Haa, bərəkəllə. Bir də less deyəbdi, bir də ki, more deyəbdi. Nəmə gə? Çünki Lascaux birinci gəlib, Chuvit ikinci gələyəbdi. Səvaldə ki, Chuvit birinci gəlib, Lascaux ikinci gələyəbdi. Çinəliyimi? Zor bir gən, ha? Zor bir gən, sərgənə çalqıtadı. Mənə mən şi less noun-dan bilgiləni, dostlar, ahir gəçə, ahir gəçə, mənə bir gəçə, nəmə bulan? 15-ci savalının cavabı bulan, ə. 15 kəlimə yəkən, ə cavab. On altı savalda şunə deyiləyət bizgə. The art discovered in Chuvit cave differs from other European cave art. Because, deyət. 16-da etəyəb, Chuvit qarıda kəşf qılıngən sənət başqa Evropada topulgən qardagi sənətlərdən fark qıladı. Çünki it includes images of predatory animals. Çünki uşa Chuvit qarı, onlar Evropadagi başqa topulgən qarlardan görə yırtqıç hayvanlarının suratlarını həm öz içi qalarkən. Çünəliyimi? 16-cı savalın cavabı, dostlar. The Chuvit paintings include many animals that humans would have feared, mənə, dostlar. Mənə 16-cı cavabı. Mənə. Mənə şiir geçə. Sizgə çalqıtkən cayı mənə bir yerdən türüb mənə bir yer geçə bir gələ ki, müsəyiz, uşa çalqıtkən bunu. Şünəy mənə, mənə bu 16-cı savalının cavabı olar, dostlar. Kettək, 16-cı savalının cavabı mənə şirədə bular, dostlar. Çünəliyimi? Pansers digən, dostlar, nəmə bular? Qaplanlar. Beers digəni, ayıqlar. Lions, şirlər. Hyenas digəni, boyagi. Boyagi varı? Chia burular. Və nəmə? Rhinoceros digən, dostlar, nəmə bu? Adaşməsən bu, boyagi? Kərkidon. Çünəliyimi? İndi 16-cı savalı cavabı şu buladı, C buladı. 17-də dostlar, birləyəbdi bittə. According to the passage, a common belief about the function of cave art is that it was meant to bring animals to be hunted. Dostlar, uşa passage-ə kürə bir adlı şanç şündə yıxılıb belgiləngən ki, yəni uşa qar sənətinin funksiyası haqqıdəgi bir adlı şanç var ki, O, deyəbdi, şuna inətkən ki, xayvanlarını oğlansın deyib çizilgən əkən. Çünəliyimi? Xəmməsi. Büyürə, dostlar, unitdirin cavabı. The primary purpose of cave art deyib başlayın mənə. Qarəylər. Mənə, mən şiirdəm, axırı geçə. The primary purpose of cave art was to magically ensure plentiful game. Çünəliyimi? Mən şu unitdirin cavabı olar, dostlar. 18-gə ötəmiz, dostlar, 18-gə. Qızı yəbdi, dostlar, zor qızı yəbdi. 18, as compared with other European cave arts,
cites the art in Chewy Cave is significantly older. Doğru mu? 18 diyen significantly older. 18'in cevabını dostlar katta oganmiz. Bu cüdeyem nime? Kogan garlar yakaragende nime? Eskirak diyapti. Çünali mi? 18'in cevabı 3. paragrafının 3. katarda turuptu. The date range for Europe mundi başlangan. Mana. The date range for European cave art much further back diyapti. Than we had been assumed. Biz tahminen hisoblaganimizdan ko'ra Chewit g'orining paydo bo'lganlik yillari juda oldinga borta qiladi deyapti. Bu nima degani? Significantly older. Tushunarlimi? Ya'ni yoshi juda ham katta, ulkan katta ekan. 18 belgilab qo'yinglar. Tagiga chizib 18 deb yozib qo'yasiz yoniga. Xo'pmi? 19 do'stlar. 19 da do'stlar bu yerda nima deyapti? 19 ning savolida images found in the Chewit cave include a part human, part animal being. 19'un cevabı dostlar, there is also part of an image of woman deyapti. Görülen mi? In addition, explorers found a skull of cave bear. Ne de yani? Gor ayığının baş suyağını hem topken eken. Bir parçasını. Bu kayırda belirgen, 4. paragrafının dostlar, 3. katarda belirgen, there is de başlangen, mene. Bir ayolning tanasining bir qismi ham bor ekan, ko'rdinglarmi? Mana. There is also a part of an image of woman. O'sha rasmi. In addition, explorers found the skull of a cave bear placed on a square of altar-like rock. Mana. Bu 19-chi savolning javobi bo'ladi, do'stlar. 20-da savolimizda nima deyapti? In addition to art, san'atdan yana san'atga qo'shimcha tarzda other discoveries in Chewit cave include Boshqa kashfiyotlarni ham Chewit g'ori o'z ichiga oladi. Nima ekan? Human bones. Insonlarning nimasi topilgan ekan? Yo'g'i, 20-mi bu? Implements made of stones. Toshdan yasalgan nima ekan? Toshdan yasalgan nima? Toshdan yasalgan asboblar, qurollar. Boyagi hayvonlarni ovlaydigan, tushunarlimi? Qayerda berilgan bu? 20-ning javobi. The floor of the cave contains deb boshlangan mana. Mana 20-da the floor of cave contains the footprints of humans and cave bears and fire pits stone tools mana. Mana shu nima ekan? 20-savolning nimasi bo'lar ekan? Javob bo'lar ekan. Belgilab qo'ydingizmi? 21 do'stlar. 21 da aytayaptiki no humans had visited Chewit cave for thousands of years because the entrance was blocked by rocks. Asrlar davomida, ming yillar davomida Chewit g'origa hech kim tashrif buyurilmagan, chunki uning kirish qismidagi darvozasi tosh bilan qoplanib qolgan edi. Toshlar tushib bekitib qolgan, tushunyapsizmi u joyni? Keyin topgan uni ular. 21-chi savolning javobi mana bundan tepada. The cave had been untouched for thousands of years due to rock slide that had sealed off the cave. Do'stlar, tosh sirpanib tushib nima qilgan ekan? Uning o'sha kirish qismini yopib qo'ygan ekan ekan. Mana do'stlar, 21-chi savol. Mana the cave had been untouched ana. Odamlar u yerga bora olmagan ekan, tushunarlimi? 22. 22-da o'sha nimaga o'tdik biz? Sentence completion o'tdik do'stlar. To'g'rimi? To'g'ri. People often believe that Paleolithic art consists of only of cave paintings. Qayerda berilgan? 1 2 3 4 5-paragrafning 3-qatorida berilgan mana.
As a result, neticede many people assume that the art of early hunting, hunters and gatherers was limited to cave paintings. Limited thing sinonimi dostlar, consisted only degan. O'shandan tashkil topgan faqatgina deyapti. Kim topgan shuni? Mashalloh. Arafat zo'r. Lafirza opa? Nazo opa? Okay. I have great fake smile, you know. Undan keyin dostlar, 23-chi savolda berilyaptiki bu yerda. Ice Age artists use pointed tools to make engravings and sculptures on rocks deyapti. 23-chi savolni qayerdan topganmiz? O'sha 5-chi paragrafning narigi tomonidagi 4-chi qatorda. Pigments deb boshlangan, with pigments mana. With pigments but also created engravings by scratching designs into rock with pointed tools as well as creating low relief sculptures. Do'stlar, bu yerda chappa tomondan keldik, qarang. Mana buni berib qo'ygan bizga sculptures-da. Biz as well as degani hamda degan, to'g'rimi? Undan oldingi narsani topishimiz kerak endi. Parafraz qilib berib qo'ygan sizga. Rahmat. 23. As well as pictures of animals, geometrical designs are common in most sites. G'orning ko'plab joylarida geometric design andozalar va hayvonlarning rasmlaridan ham tashkil topgan ekan do'stlar. Mana animal imagesdan boshlangan, qarang. In additiondan boshlaymiz. Oxirigacha emas, mana ma'mirgacha. Bundan tashqari deyapti. Ya'ni mana qarang. Hayvonlarning rasmlaridan tashqari degani, virgul qarang. Most sites also have geometrical designs mana. Tushunarlimi? Zo'r. 25-da aytayapti, pictures of hands were sometimes made by wetting the palm with paint. Tushunarlimi? Bu yerda o'sha qo'llarning rasmlari xuddi palmaga o'xshab chizilgan ekan. Palm degan bo'lsa kaft. Kaftmi, palm degani qo'l. Kaftda, to'g'rimi? Qo'lda namlangan, wetting the palm. Xuddi mana bu. Urasi devorga. Bilasiz, qishloqda qishda yoqadigan narsa qiladi. Xuddi o'shanga o'xshagan narsa qilib chiqqanga o'xshaydi ekan, tushunarlimi? Namlab. Zo'r do'stlar. 25-ning javobini do'stlar. 6-chi paragrafning boshida turibdi mana. Images of hands mana. It is unusual to see an image of a human in European cave art. Shunisi noodatiyki, Yevropada topilgan g'or san'atida insonning rasmini ko'rish deyapti. However deb yozyapti do'stlar mana. Keyingisi shuna. However, full images of humans are rare in European caves. Do'stlar, bu yerda bor-ku, bu yerda biz aqlli yurish qildik. Qaranglar. Mana bu yerda bizdan nimani so'ragan, qaranglar. Bu yerda e degan-ku. Demak, o'sha keyingi nounni nimada qo'yishimiz kerak? Yedinchisini chizdi. Ya'ni singular noun bo'lish kerak, birlikdagi. Tushunarlimi? Shuning uchun humansni sesini chirib qolib, humanni qo'yamiz. Wow. Good job. Topganmisiz? Siz human deb qo'yganmisiz? Human deb. Human. Humanmi? Yoki humansmi? Humanmi, humansmi? Endi undan keyin 27 oxirida aytayaptiki, rather than being symbolic, ramz bo'lishdan ko'ra paintings of animals are detailed realistic images. Tushunarlimi? Mana do'stlar, qayerda bergan. Mana most of the animals images on the other hand deyapti. Shu rather than o'xshaydi. Are detailed realistic
portrayals of an individual animal species. Yetadi mana shu yergacha. 27-chi savolning javobi mana shu. Mana detailed realistic do'stlar, no more than two words degan-ku. Shuning uchun virgul bilan yozib qo'ysa bo'lardi shekillasini. Kim topgan? Arafat. Ikkita bo'ladi. Xo'p, to'g'ri qilgan, noto'g'ri qilgan. Sizda javoblarda. Noto'g'ri bular. Ikkovi ham yozilish kerak. Ha? Nima noto'g'ri? Noto'g'ri qildingizmi? Noto'g'ri. Do'stlar, men o'rgatganimday, iltimos qilaman sizlardan. Birinchi savollarni tekshirib olib, Sevaraxon. Birinchi nimani qilishimiz kerak deganman? Sentence completion qilishimiz kerak. Qolganlari keyin bo'ladi. Ikkinchi passage tugadi. Uchinchi passageimizdan bir-biridan qiziq mavzular namoyondasi bor. The Braille system. Braille tizimi. Do'stlar, bu ko'zini o'ynab, otasining do'konida ko'zini o'ynab narsa suqib oladi va ko'zi ko'rib qoladi. Ikkita ko'ziga ta'sir qilish orqali ko'zi ko'rib qoladi va ko'rlar uchun o'zi keyin nima qiladi? Mashinka o'ylab chiqadi, mashinka ushlab o'qiydigan. Tushunarlimi? Shuning uchun ham Braille tizimi deyapti. Do'stlar, savollar bilan tanishib olamiz. Birinchi savollar bilan tanishsak, paragraph selection 28dan 36-chi savolgacha. Mana do'stlar, paragraph selection degani mana shu kichkina ma'lumotlar bizga A B C D ma'lumotlar berilgan-ku, o'shaning bir rub kichraytirilgan ma'lumoti. Tushunarlimi? Va bu yerda aytgan sizlarga do'stlar, bitta paragrafni ikkita xulosaning ustiga qo'ysangiz ham bo'laveradi degan. Tushunarlimi? Yaxshi. 37 dan 40 gacha do'stlar, 37 dan 40 gacha yana o'zimizning true false not given, to'g'rimi? Zo'r. Boshlaymiz do'stlar. 28-chi savolda bizga berilyapti bu yerda. savolda bizga aytayaptiki, a description of Braille system of representing letters and numbers. Ya'ni o'sha Braille tizimining harflar va raqamlarni ko'rsatadigan tasnifi, ta'rifi deyapti. 28 ga D bo'ladi mana. D tekstni ochib ko'rsataman. Mana shu yerda javob berilgan. D'da do'stlar, mana bunaqa deyilgan, qaranglar. O'zi aslida this paragraph describes how the Braille system of raised dots in red. Do'stlar, dotlar ketgan, qaranglar. Mana. Dot bitta. Dot ikkita. Dot uchta. Tushunyapsizmi? Va hokazo, va hokazo. Va mana shu tizim, mana. Birinchi mening signal so'zim mana. Fine-tuned his system deyapti mana. Tushunarlimi? Uning tizimi haqida gap ketgan. Va tizimining ichidagi o'sha yozuvlarning qaysi harflar bilan yoki qaysi raqamlar bilan uzviy bog'langanligi yozilgan. 28 D, 29 do'stlar nima bo'ladi? 29 Louis Braille's early education. Louis Braille'ning nima? Dastlabki nima? Ta'limoti. 29 ga B bo'ladi. B ga tushamiz. A B C D. Birinchi do'stlar, men uchun signal so'z nima? Louis kim ekan do'stlar? Louis ham do'stlar o'sha mashhur onani nimasi? Tushunarlimi? During the first few years after his accident, Braille attended a local school with sighted children available to him, deyapti, to'g'rimi? O'sha uning nima? Dastlabki nima? Ta'limoti. U qayerda ta'lim olgan va hokazo, va hokazo mana. Listening and memorizing va hokazo, va hokazo. Tushunarlimi? Endi 30 ga keladigan bo'lsak, do'stlar, 30 da aytayaptiki, how people write in Braille. 30 da aytayapti, qanday qilib Braille yozuvida odamlar yozishi mumkin.
İ bo'ladi dostlar, İ. Mana. Mana. Originally, Braille symbols were written with a slate and stylus, the equivalent of paper and pencil writing. Use the slate to hold the paper and the stylus in prick holes in it deyapti dostlar, mana. Qanday qilib yozishlari berilgan dostlar, tushunarlimi? 30 ga nima bo'lar ekan? I bo'lar ekan dostlar, tushunarlimi? Keyin yana bitta signal so'zlar bor dostlar, qaranglar. Braille's fellow students quickly learned this system mana. Mana shu ham signal so'z bo'ladi. Tushunarlimi? O'ttiz birda dostlar, mana bunaqa bo'lyapti. Reason why Braille is used less now than in the past. Braille yozuvining hozirgi dunyoda nima uchun kamroq ishlatilayotganligi haqida sabab. Tushunarlimi? 31ga F bo'ladi mana. Bu yerda aytyapti dostlar. The system remains in use today, only slightly altered from the original version. Tushunasizmi? Yaxshi. 31ning yana bitta joyi bor do'stlar, mana nevertheless boshlanadi. Nevertheless, knowledge of Braille has declined in recent years as technology has provided innovations mana do'stlar. Chunki texnologiya tufayli, rivojlanib ketganligi tufayli Braille'ning nimasi? Braille'ning tizimi nima kamroq ishlatiladigan bo'lib qopti. Tushunarlimi? 31ning javobi shu yerda bor. 32 do'stlar. 32 do'stlar bo'lyapti bu yerda. When the Braille system was officially accepted in France. Mana bu yerda o'sha qatorning i tekstining oxirida bor do'stlar, mana. Mana. It didn't become the official communication system for blind people in France until 1854. 1854-yilgacha do'stlar, Fransiyada bu ko'r odamlarning kommunikatsion tizimini belgilab bermagan ekan do'stlar. Ha, o'sha yildan keyin nima? O'lganidan keyin 2 yildan so'ng uni ofitsialni rasman qabul qilibdi o'sha tizimni. Demak, 32 ning javobi mana shu bo'ladi. 33. A reading system for the blind used when Louis Braille was a child. O'sha o'qish tizimi ko'r odamlar uchun ishlatilgan o'qish tizimi qachonki Louis Braille yoshligida bo'lganda C da berilgan do'stlar bu. 33. Uzr. 33 do'stlar B da berilgan uzr. Ming bor uzr. 33ning javobi do'stlar age of 10 degan narsa signal so'z bo'ladi bizga. Tushunarlimi? Mana age of 10 child deyapti-ku bu yerda. Mana. He was a gifted student and the age of 10 deb boshlangan, ko'rdingizmi? Mana shu yerdan nima oxirgi gapgacha? O'zi aslida mana shu B teksti o'zi uning anosi oxirigacha o'sha mazmun kelib chiqadi. 34 do'stlar D da. 34 ning savoli nima edi? 34 da aytayaptiki, how Braille is read deyapti. Do'stlar, dot haqida ketyapti. Dot 34 da. D bo'ladi. Mana hamma joyida dot deyilgan. Qanday qilib o'qiladi uning tizimi deyapti. Hamma joyida dot deyilgan. Tushunyapsizmi? Signal so'zimiz nima ekan? Dot. Hamma joyda dot ketgan do'stlar. Dot degani nima degan do'stlar? Nuqta. Nuqta. Tushunyapsizmi? Bosma anonda o'yilgan nuqta. 35-ning savol do'stlar. The reason why Louis Braille was blind. Ko'r bo'lish sababi nima edi uni? Ko'ziga narsa suqib olgan do'stlar yoshligida. Astag'firulloh. Ehtiyot bo'lish kerak. Nima ekan bunda? 35-da A bo'ladi. Mana bu 4-chi qatorda bu Louis pocket his eye with one sharp tools on his father's workbench. Mana. O'tkir jism bilan o'zini nima qilyapti? Jarohatlab olibdi do'stlar. Mana 35-ning savolining javobi mana shu yerda. Belgilab qo'ying. Belgilab qo'ying do'stlar mana buni. 36 do'stlar, va nihoyat 36-chi savolda. A description of the method of on which Louis Braille based his system. O'sha Braille's Louis Braille tizimiga asosan o'sha metodning tasnifi deyapti. 36 ga C bo'lar ekan do'stlar. Tushunarlimi? C tekstda do'stlar it
it should be based on the alphabet deb boshlangan. He saat deb boshlangan. Qaranglar mana. He saat it should be based on the alphabet the way signed cited people read deyapti mana. Mana shu gap 36-ning javobi bo'ladi. 37 true false not giving ga keladigan bo'lsak, birinchisi 37 false bo'ladi. Nimaga? Chunki u yerda bu yerda aytayaptiki, Braille simbol degan ramzlari faqatgina harf va raqamlarni ko'rsatadi deyapti. 37 da u yerda nima degan? Punctuation degan katta harflarni ham ko'rsatadi, aksentni ham ko'rsatadi. Qadimgi Rim yozuvi alfabetini ham ko'rsatadi va raqamlarni ham ko'rsatadi. 37 D textning 4-qatorida bor. Mana nafaqat raqam bilan harfni ko'rsatadi, punktuatsiyani ham ko'rsatar ekan. Do'stlar, tushunyapsizmi? Mana 37 nima bo'lar ekan shunda? False bo'lar ekan. Agar shu yerda accents, punctuation va hokazolar qo'shganda true bo'lardi. 38 ladies and gentlemen. 38 da aytayaptiki, Braille is used in variety of language. Braille tizimi turli xil tillarda ishlatildi. Tushunyapsizmi? Bu qayerda bor, bilasizmi? 38. 38 da F textning 2-qatorida bor. Has been adapted deb boshlangan. Mana has been adapted to dozens of languages. Dozens degan do'stlar 12 ta. Ya'ni bu bo'lsam o'sha ko'plab degani. Ko'plab tillarga nima bo'lgan ekan? Ko'plab tillarga moslashtirilgan ekan o'sha ko'zi ojizlar uchun qilingan mashinkaning yozuvi. 39 do'stlar, 39 ning javobini qayerdan olganmiz? 39 da savolni o'qiyman birinchi. Braille readers can read faster than sighted readers, not given. Tushunyapsizmi? Braille tizimidan foydalangan o'quvchilar ko'zi ojiz bo'lgan o'quvchilardan tezroq o'qir ekan. Sighted degan nima degani? Ko'zi sog'lommi? Ko'zi sog'lom odamlardan tezroq o'qir ekan. Ko'zi ojiz odamlar agar Braille tizimidagi mashinkadan foydalansa, uni narsa berilmagan. Modern technology has made Braille less important. True bu. Bu qayerda bor? Mana bu yerda ko'rdik. Pictures with synthetic speech that make it less necessary to read the old fashioned way. Mana. Such as recorded books and computers with synthetic speech that make it less necessary. Synthetic degani fake degani. Tushunarlimi? Ya'ni kompyuterlar ovozni yozgan, yozib qayta eshittiradigan moslamalar o'sha anonni nima qildi? Muhimsiz qildi, ahamiyatsiz qildi deyapti o'sha mashinkani. Mana shu yerda 40-chi savol bor. Rahmat do'stlar, mana shu edi readingimizning oxiri. Alloh nasib etsa inshaalloh keyingi testlarimizni analizlarda ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling, doim kulib yuringlar. Chunki siz IELTS sifr olib inshaalloh maqsadingizga erishib, O'zbekistonning kelajagiga o'z hissangizni qo'shishingiz kerak. Sizlar bilan doim biz Unation IELTS Centerda Farruh Sayyidov bo'ladi. Rahmat, o'zingizni ehtiyot qiling. Bum. We are dead to rights, born and raised. We are thick and thin till our last days. So hold me close and I'll surrender to your heart. You know how to give and how to take. You see every hope I love.